Bittasi do'zaxga tushib qolibdida. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Unda borsa, bittasi haligi qozon qaynab yotganimi, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya debdi, bu yerda debdi, yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishibdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisi borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor? Bu yerda ruslar debdi. Yer qochib ketmaydi, chiqib ketmaydi desa, sanchiq, sanchiq deb bir-biriga tashlab yotaveradi ular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonni usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi buncha baland emas emish. Ya bu yerda kimlar bor desa, bu yerda o'zbeklar debdi. Ya debdi. Qochib chiqib ketmadimi bir sakrab? Ha, yo'q debdi. Bemalol, bu yerga nazoratchi yo'q bu yerda. Nimaga desa, bittasi chiqaman desa, 10tasi oyog'idan tortadi.